Samarqandda menga 45 yoshli bir erkak murojaat qildi. Yoshligidan beri varikoz bilan azoblanadi. Uzoq yillar xorijda ishlab yurgan, hech narsa bezovta qilmagan. Uzoq xizmat safarida bo'lib, Samarqandga qaytdi va qarang, parvozdan 2-3 kun o'tib, to'satdan oyog'ida keskin og'riq, qizarish va qotish paydo bo'ldi. Og'riq kuchayib bordi va u menga qabulga yozildi. UZIda men darhol ko'rdim, tromboflebit. Bu endi kosmetika ham emas, kutsa bo'ladi ham emas. Bu uzoq yillik tinchlikdan keyin ham to'satdan paydo bo'ladigan asorat. U darhol EVLK protsedurasiga yozildi. Bu varikozni lazer bilan davolash usuli. Kichik teshikcha orqali, tikishlarsiz, kesishlarsiz, umumiy narkozsiz, hammasi 1 soatda. Bu voqeada ko'pchilik o'zini ko'radi. Yashaysiz, ishlaysiz, chidaysiz, tomirlar chiqib turibdi, lekin og'rimaydi. Demak, keyin yozda vaqt topilganda. Ammo varikoz ayyor kasallik. U yillab jim turadi. So'nggi bir parvoz, bir stress, bir kunlik og'irlik va natija tromb, og'riq, tezkor davolash. Xulosa juda oddiy va juda muhim. Varikozni hatto hech narsa bezovta qilmayotganda ham davolash kerak. Muammo o'zi yo'qolmaydi. U faqat eng noqulay paytda o'zini eslatishni kutyapti, xolos.